Bu obyektimiz mol fermaga mo'ljallandi. Uzunasi mikrolotimiz bunaqa 45 ga 11 dan bo'ldi, bunaqada 3 ta tushdi. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana shipr yoqdi, shiprdan oldin issiq sovuq ikki berdik. Salqin turibdi ichlari. Bunimiz 45 ga 11. Yana bitta obyektimiz bor bu yerda. Bunaqa paraleldan 3 ta qurib berdik. Mana bunimiz bo'ladi, mollar qo'yib oladi, mollar shunga o'xshash ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, kvadratini, shu holatini 180 ming so'mdan qilib berdik. Hamma material o'zimizda. Murojaat uchun telefon nomerlarini pastga qoldiramiz, bemalol aloqa chiqishingiz mumkin.